Damas avtomobilni olib kelishdi, aqillagan ovoz chiqib qoldi deb, avtolar kamayib ketgan ekan, avtorasid qilar degan e'tiborsizlik oqibatida mana xarajatga tushib turibdi hozir akamiz. Motorlarni endi tushirib Tort. Motorni tushirib, avtoni to'kdik. Gaz yo'q. Keyin to'la. Ko'rdingmi? Solishtirgasi bo'laman.
Videomiz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, yaqinlarga yuborish esdan chiqmasin. Ha, aytgancha kanalga ham obuna bo'lishni unutmang. Shu yerda obuna tugmasini bitta bosib qo'ysangiz, bizni berayotgan ma'lumotlarimizni, qo'yayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib borasizlar. Shu motorni yaqinga doğru qancha rasxod ketdi, kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada bir sonini qoldirsanglar, o'qib javob yozaman. Kuzatishda davom etinglar. Joninglar sog' bo'lsin. Olg'a O'zbekiston.